Qashqadaryo viloyat Milliy taekvondo federatsiyasi prezidenti Kamol Ro'ziyev. Ularning shogirdlari 2008-yildan buyon sportning taekvondo ITF yo'nalishi bo'yicha shug'ullanib kelayotgan xalqaro toifadagi sport ustasi, xalqaro toifadagi birinchidan qora belbog' sohibi ko'p karra O'zbekiston chempioni Ilyos Islomovlar hamda yosh iste'dod egalari bo'lishadi. Assalomu alaykum barchangizni. Dasturimizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Kamol aka, kayfiyatlar yutuqlar ko'p. Mikrofonni olasiz. Bu yilgi 2024-2025 o'quv yili yangiliklar va yutuqlar yili bo'lib mana avvalambor taekvondo haqida so'z yuritilyapti. Katta rahmat. Taekvondo federatsiyasi hozir faoliyat ko'rsatib kelyapti shu vaqt. Bizning federatsiyamizdan 3000 dan oshiq sportchilar aylanib yana shu ishtirok etdi. Bir qancha chempionatlarda qatnashib, O'zbekiston, jahon arenalarida o'zini ko'rsatishdi. Hattoki bundan tashqari 2018-yil joriy malika qizimiz Zulfiya mukofotiga sazovor bo'ldi. Hozir ayni tafakkurlarimiz aytmoqchiman, 2024-yil juda biz uchun omadli keldi. Jahon kubogi O'zbekiston ilk borda o'tdi. O'sha chempionatda bizning 20 ta bolamiz ishtirok etib, yo'nalishlar bo'yicha 30 ta medal oldik. Undan 10 ta oltin, 12 ta kumush, 8 ta bronza medallar. Mana buni o'zi guvoh bo'lib turibsiz. Shu bilan birga 6 ta sportchimiz sport ustaligi normativini bajardi va oliy dargohlarga o'qishga kirdi. Imtiyozli ravishda. Bu katta imtiyoz taekvondo uchun ham sport uchun ham. Fursatdan foydalanib shu narsani aytmoqchiman, taekvondo sportiga ko'p ota-onalarimizni bolalarini seleksiya sifatida qatnashishlarini, kelishlarini, ishtirok etishlarini so'rab qolardim. Endi asosiy gap sportchilarda, yoshlarimizda qani fikrlari ularni eshitsa ma'qul bo'larmi deyman. Juda ham yaxshi. Esdan kelib tog'a boshlandi, siz ko'rsatyapti. Har bir qo'llab-quvvatlash va motivatsiyalar juda muhim ahamiyatga ega. Shuncha yutuqlarga qo'lga kiritilibdi. Bularda asosan nimalar motivatsiya bo'ldi? Siz mana shu sportchilarni tayyorlashda ularga qanday motivatsiyalar berasiz? Shu xususida gapirganing. Endi har qanday sport turida birinchi qilinadigan ish bu seleksiya deyiladi. Seleksiya kerak. Men o'zbek tilida tushuntirganimda basketbolchini men aytaylik bo'yi ota-onaga qarab seleksiya qilib bir olmish otasi. Keling u sportchilar olasini basketbolchini chiqarish qiyin. Chunki fizik tuzilishlari, qomatlari juda farq qiladi. Otalari ham uzun odamlar, buni Amerikan basketbolini ko'rasizlar, boshqa ko'rasizlar. Mana bo'ylarimiz o'rtacha yuradi. Eng yaxshi tomoni biz seleksiya qilamiz. Yakka kurash, yakka tartibda har bola tanlab olamiz, bu bolani shakllantiramiz. Uni jismoniy holatiga, psixologik holatiga, undan tashqari uni intellektiga baho berib, shu sport turiga jalb qilamiz. Mana aytyapsizki, basketbolda asosan bo'yga qarab tanlaymiz deb. Taekvondoda qanday tanlaysiz? Bizda avvalambor birinchi o'rinda bitta kamchilik borda hayotda. Hamma ota-ona agar futbolistlar zo'r natijaga erishsa, futbol deyishadi. Mana Keldiyorboyni bo'ldi-yu, chempion bo'ldi, hamma tezda turibdi. Lekin hamma narsa yo'llanishning o'zining qonun-qoidalari bor. Siz aytgandek, bizda ham avvalambor 5 yoshdan olamiz bolalarni. Uni jismoniy holatini tekshirib ko'ramiz. Ota-ona bilan shartnoma tuzamiz. Kamchilikni ko'rsatamiz. Eng asosiy narsa salomatligini bilib olamiz. Ya'ni EKG holatlari, yurakning holati, jismoniy holati, boshqa holatlari. Ular bilan shundan keyin shartnoma tuzib, обязательно vrachlardan o'tkazgandan keyin bularni o'z ishga olamizda birinchi etap, начальный, boshlang'ich etap, o'rta etap va yuqori etap bo'ladi, bitiruv etap. 3 etapdan o'tadi bular sportchilar. Ana endi yaxshi tomoni bolalarimiz sog'lom, eng birinchi. Juda ham zo'r. Mana ko'rib turibsiz. Baquvvat. O'ziga ishonchi baland. Hech qachon bir kasal bo'lmaydi. Bu degani dori-darmon ham ota-ona ekani. Hatto gripp ham bo'lishmaydi vaqtida. Juda ham zo'r. Shug'ullanamiz, qorlarda cho'pamiz. Yaxshi tomonlari bor. Shuning uchun bu tomondan tanlov ko'p variantda. Juda ham yaxshi. Endi suhbatimizni sportchilarni o'zlari bilan davom ettirsak, marhamat chempionimizdan boshlaymiz. Sizga eng qiyin jarayoni tayyorgarlik jarayonimi yoki musobaqadagi hayajon bilan kurashishmi? Nima deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Men ismim Islomov Ilyos. Shu taekvondo sport turi bilan 2008-yildan buyon shug'ullanib kelaman. Mening ustozim, murabbiyim Kamol aka Ro'ziyev.
endi musobaqada bizda ko'proq shu ustozimiz doim oldimizda turib motivatsiya berib, sen uddalaysan degan gapni ko'proq takrorlagan. Shu Kamol akani juda ko'p yillardan beri bilamiz, judayam talabchan ustoz. U kishining nima deydi, standartlariga mos bo'lish ham juda qiyin. Siz uddalayapsizmi buni? harakat qilaman ustozimni ishonchini oqlashga. Mana musobaqalarga chiqqanimizda ham doim yonimizda. Rahmat aytaman shu ustozimga, boriga shukr. Men yigit kishida 3 ta omad bo'lsa, mening shu bitta omadim ustozim bo'ladi. Judayam to'g'ri, judayam to'g'ri. Chunki tajriba ham bor. Shu 2008-yildan buyon shug'ullangan bo'lsam, 2017-yildan buyon Qamash tuman 1-sonli sport maktabida murabbiy bo'lib lavozimida ishlab keldim. Ishlashim davrimda shu shogirdlarim bir qancha viloyat, tuman, O'zbekiston chempionlari, O'zbekiston kubogi, qolaversa Osiyo chempionatlarida ishtirok etdi, jahon kuboklarida o'rindor bo'ldi. Bu hammasi ustozimning sharafi bilan. Judayam yaxshi. Yuqoridagi savolga javob bersangiz, tayyorgarlik jarayoni siz uchun qiyin bo'ladimi yoki musobaqa jarayonimi? Men uchun musobaqa jarayoni ko'proq. Chunki his-hayajon ko'p bo'ladi, kuchli bo'ladi. Tayyorgarlikda ham to'g'ri qiyinchiliklar bo'ladi. Lekin musobaqa ko'rsatish, banda muhit deydi-ku, o'sha muhitga moslashish sal qiyin bo'ladi. Hamma sportchida bu hayajon bo'ladi. Yana bitta savol bermoqchiman. Mana siz o'zingiz ham sportchisiz va sport bolalarini ham tayyorlayapsiz. Qaysi jarayon ko'proq qiyin? Men uchun shu ikkalasini ham mashaqqati bor. Ikkalasi ham. Lekin ko'pincha sportchilarni tayyorlash qiyin bo'lsa kerak, chunki ularni ham mas'uliyati sizning bo'yningizda, ularning yutug'i sizning yutug'ingiz, mag'lubiyati ham qo'shilib xafa bo'lasiz, to'g'rimi? Shunday. Bular shogirdlarim jahon arenalariga chiqqanda, men O'zbekiston chempionatlariga chiqqan payti Hayazani ham qo'ygan. O'zim tushganda bo'ladi, musobaqaga chiqsa, juda ham hayajon kuchli bo'ladi. Yutsa, nima deydi, yutuqdan yoshlarimiz chiqadi. Yutqazsa qayg'uramiz. Shunaqa his-hayajonlar bo'ladi bizda. Omad deganlari dunyoda bor gap degan she'rlari bor edi. Keling shu xususda gaplashsak. Qat'iy va jiddiy tayyorgarlik ko'rib yutqazib qo'ygan paytingiz ham bo'lganmi yoki shunchaki tayyorgarlik ko'rib birga bo'lar bizda omad kelib qolib ham sizga g'oliblik nasibasi nima deb o'ylaysiz? Bunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Bunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Nima desam bo'ladi? Chempionatlarga borgan paytimiz doim musobaqa oldi kuchli zbor bo'ladi bizda. Tayyorgarliklarimiz kuchli bo'ladi. Ustozim bosh bo'lib bizga yonimizda turib, nima deydi, tayyorgarlik ko'ramiz. Endi yaxshi tayyorgarlik ko'rib chiqqanimizda doim yutishga harakat qilganmiz. Yutqazib qo'ygan paytlarimiz ham bo'lgan. Shu buni endi olish kerak. G'alaba bor joyda mag'lubiyat ham bo'ladi. Kutmagan joyingizda omad ham bo'lganmi? Kutmagan joyimizda bir marta chempionatda shunaqa bo'lganda, O'zbekiston chempionatida shu nima deydi, biz uncha tayyorgarlik ko'rmaganmiz. Uncha tayyorgarlik qotib qoldimi? Chup. Demak, osonlikcha bo'lmaydi. Hamma narsaning o'zining qiyinchiligi bo'ladi-ku. Bizda ham shu qiyinchiliklar bo'ladi. Endi orqamizda odamimiz, ustozimiz turadi. ota-ona turadi, el-yurtni duosi. Hamma nima deydi, ota-onamizning duosi, bayrog'imizni ko'tarish, uning hissi boshqacha-da. Barcha mashaqqatlar biladi. Shunaqa. Juda ham yaxshi. Hali bolani tanlab olasiz. Uni gohida qarg'ish. Mayli. Chiqib o'tadi. Yerda o'tir. Bo'ldi. Sal yoqalar. O'sha chiqib yutgandan keyin ko'zingni yosh. Uni
hissiyotni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Shunday paytga ota-ona telefon qilamiz, hazillashib. Qo'y so'ying, qo'chqor so'ying. Farzandingiz shunday chempion bo'ldi, tabriklayman deb. Endi demoqchiman, buni yaxshi. Murabbiylikning ham o'zini qiyinchiligi uni yaxshi. Siz shogirdingiz o'sha yerga chiqib natija ko'rgan payt uni so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. U mazza deymizmi, u rohat deymizmi? U boshqacha hissiyotda. Shuning uchun ham ishlaymiz. Shu rohatga his qilish uchun Mazza qilish uchun. har qancha mashaqqat chekishga tayyorsizlar. Haqiqiy trener buni his qiladi. Haqiqatan Saboqatxon, yoshligimizda biz yutuqlarga erishganimizda ota-onalarimiz yig'lab anchayin ko'z yoshlarini tiya olishmasdi va buni sababini biz tushunmaganmiz. Ota-ona bo'lganimizdan so'ng bugun farzandlarimizning kichkina bir yutuqlarida haqiqatan ko'zimizga beixtiyor sevinch yoshlari kelganidan so'ng, albatta bu yutuqlarni ota-ona bo'lganingizdan so'ng yana ikki karra teranroq anglay boshlashingizni tushunamiz va bolajonlarimizning yutuqlari haqida ham gaplashsak, ularni juda ham ko'kslarida medallar to'ldirib turibdi. Shuncha yoshda, kichik yoshda shuncha baland yutuqlar. Eng baland yutuqlarga erishgan yoshlarimiz menimcha studiyamizda ishtirok etishyapti. Bundan suhbatlarni boshlaymiz. Va ularni ozgina muxlislarimizni ham qiziqtirib turish uchun keling bu qanday tanlovlar, qanday musobaqalarda g'olib bo'ldi, qaysi davlatlarga bular bordi, keling buni ozgina sahifadan keyinga qoldirsak muxlislarimiz va mana sport haqida mavzuyimiz bir ajoyib sahifa bor. Ya'ni sportchi bo'lish uchun avvalo odam antishga Mintikdan bir. esa piyoda Qotib qoldi bu. Nimam deb bo'lyapti? Qamar buni. Bir qo'zg'ab turaman, sizlar ko'rib turaman. Bu yoqqa shar turib qo'ydim. Gaplashamiz. demak dasturimizda so'nggi tadqiqot